deyimi? Ha? Qarasa o'lasanmi? Bu hayxotdi uyda kiyishga yaxshi kiyimam yo'q. Voy voy voy. 17 ga kirmasdan tug'dim. Olmani tagiga baribir olma tusharkanda. Yordam bermasang bo'lmaydi. Baxting shu yerda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Keling. Ish so'rab keldim. Kimga uchrasam bo'ladi? Bizda bo'sh o'rin yo'q. Umuman yo'qmi? Men shu yerga ishga kirishim kerak edi. Kim sizga qorovul kerak deb aytdi? Men qorovullik emas. Oshpazlik bo'yicha o'qiganman. Oshxonaga kirmoqchiman. Shunaqa deb aytmaysizmi? Kiring. Hujjatlar bormi? Ha, bor. Och. Bularni yozib ol. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi. Demak, ishga kelibsiz-da. Kimni oldiga? Anvar. Dilfuza Mamatovnani oldiga olib borib kel. Keyin ovqatlanamiz. Xo'p bo'ladi. Tezroq qaytib kelgin. Yuring. Sov lekin ha. Bugun bir o'zim qolar ekanmanda. Birorting qol. Sadoqat. Qaynonam bugun ming'irlab yeydi. 2 kun ketma-ket qolganman, opa. Munavvar, unda sen o'zing qolar ekansan-da. Ketishga tayyorgarlik ko'rmay qo'ya qol. Qolsam qolaveraman. Shundoq ham siz bilan yaxshilab bir gaplashib olishimiz kerak. Lekin Dilfuza Mamatovna ishlashni xohlaydigan birorta tanishlaring bo'lsa aytinglar, kelsin. Bugunoq ish boshlaymiz degandilar. Bormi tanishlar? Meni bir dugonam ish izlab yuruvdi. Faqat sal pulga o'chiroqda. Yaxshi. Maoshini eshitib darrov yugurib keladi. Boshqa joylarnikidan ko'ra oyligimiz yaxshiroq-ku, to'g'rimi? Javobgarligim shunga yarashada. U buni his qilarmikan? Chaqiravering. Kelsin bugun. Men ham uyimga ketaman. Bo'lmasa mamlakat topani boshini ortib yuboraman. Alo? Alo. Gulnora opa, yaxshimisiz? Ha, Sado qalaysan? Qayerdasiz? Ish so'rab yurganmidingiz? Ha, so'ragandim. Ha. Bizaning ishxonada bitta bo'sh o'rin bor ekan. Mamlakat opa. Shunga kelib gaplashib ko'rasiz. Jiyaningiz bilan gaplashdingizmi? Xo'p, vaqtingizga qarab kelavering. Bo'pti. Ha, gaplashdim. Ammo gapga ko'nmadi. Tushunishni xohlamadi. Nima? Shunga tegaman deyaptimi? Qadam tashlab bo'lganman. Ortga yo'l yo'q deyapti. Nima? Homilador bo'lib qoptimi? Mana bu yerni ozroq to'g'rilasak bo'ldi. Rahmat. Mendan uzoqroq yur. Endi sendan qo'rqmayman. Meni qo'rqitish niyatim ham yo'q. Malika, senga endi bor haqiqatni aytmoqchiman. Men bu yerdan chiqishga majburman. Iltimos. Yordam ber. Malika, meni bir yashar. Bolam bor. Eshitganman.
sen amakalaringa qaragan ekansan. Bollar qanaqa bo'lishini bilasan. Meni bolam esa juda ham kichkina. Endigina birga to'ldi. Juda ham sog'indim. Shunaqa sog'inganmanki, juda ham sog'indim. Kechalari uxlay olmay ham chiqaman. Qochishimga yordam ber. Iltimos. Sani qo'lingdan keladi, bilaman. Mana tushunyapsan-a? Yordam berasan-a? İltimos. Nega indamaysiz? Shunaqa ekanmi? Bilmayman. Bilmayman, Munavvar. Bilmayman. Men bilan tuzuk quruq gaplashmadi. Gaplashishni ham istamadi. Aytdingizmi, bolalari bor deb? Aytdim. Ha, aytdim. Baribir birdaniga ta'sir o'tkaza olmaymiz. Asta-sekin fikrini o'zgartiramiz. Sabr qil, ozgina sabr qil. Men sabr qilib o'tiraversam, jiyaningiz tug'adi. Bo'ldi. Menga manzilini bering. Ota-onasi bilan borib gaplashaman. Munavvar, o'zingni bos, ozgina sabr qil. Xayr. Bo'ldi, Munavvar opa, ketaveramiz. Dugonam keladigan bo'ldi. Dilfuza Mamatovnaga aytamiz u, ketaveramiz. Yuring, ketdik. Opa. Meni fermada ishlatish uchun asrab olishgan deganimga o'ylanib qoldingizmi? Sitora. Ko'p gapirishinga qaraganda narsangni to'qib bo'ldingmi deyman. Uzr ustoz. Kechirasiz. Yuguraman. Tezroq yuguraman. Tezroq yuguraman. Yiqilmayman. Yiqilmayman. Yiqilsam toshlar oyog'imga botadi-da. Yiqilsam toshlar oyog'imga botadi. Shu toshlar ham meni shikastlasam deydi. Lekin shu toshlar ham meni shikastlasam deydi. Lekin ular tosh bo'lsa ham mendan baxtli. Ular tosh bo'lsa ham mendan baxtli. Sababi doim onasining bag'rida. Tog'ning bag'rida. Sababi doim onasining bag'rida. Tog'ning bag'rida. Tog'lar toshlarning onasi. Tog'lar toshlarning onasi. Ular doim bolalarini bag'rida olib yotadi. Ular doim bolalarini bag'rida olib yotadi. Men esa Opa. Meni rosa ishlatishgan ekan deb o'ylayapsizmi? Yo'q, o'zim shunchaki uyga xayolim ketdi. Uyga? Bu yerdagi qizlarning hech biri jinoyatchi emas. Jinoyat qilmagan. Shunchaki ba'zi loqayt ota-onalarni o'ylovsiz qarorlari qurboni bo'lishgan. Ota-ona o'zini o'ylagan. Bolani o'ylamagan. Bola ko'chada qolib shu yerga kelgan. Aha. Ha, ayrimlari g'irt yetim.
Şunun için bu yerde işleşini isteyen adam, bu kızlarga cinayetçiga qaragandek qarashlariga qarshiman. Men ham şunu aytmoqchiydim. O'tiring, o'tiring, o'tirib gapiravering. Mena bolam bor. Hozir u 1 yoshda. Chajigina qulchalari bor. Juda ham kichkina. Uni sog'inib ketdim. Juda ham sog'indim. Qochimga yordam berasan-a? Demak, bekorga qochishga urinmayotgan ekan-da. Bechora. Bolasi qayerda ekan? Kimlarning qo'lida qoldi ekan? Balki rostdan ham yordam berish kerakdir. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Mana oysi, qabul qilib oling. Mayli, xayr Javohir, ertagacha. Qani bolajonlar? Oyjonlarimiz kelgunlaricha tartibni saqlab o'tirib turamiz. Qani Jahongir, sen ham o'tirib ol. Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu Adolatning qo'l telefonimi? Ha, menman. Men Asilbekman. Eslasangiz, uchrashgandik sovchilar yordamida. Men bog'cha yonida turgandim. Chiqasizmi? Ha, hozir. Ochiq. Sizni bu yerda ko'raman deb kutmagandim. Shunchaki sizni bir ko'ray deb kelgandim. Bog'xonada ishxonangizdan bilib oldim. Kechirasiz. Ichkariga taklif qilmayman. G'alati bo'ladi. Ha, tushunaman. O'zim ham kutilmaganda keldim. Haligi o'tgan gal uchrashganimizda boshqa joyni aytgandingiz, ish joyim deb. Ha. Ish joyimni o'zgartirdim. Onamning qistovi bilan. O'zimga qolsa bu yerga kelmagan bo'lardim. O'ylashimcha, oldingi ishxonangizdan bu yer yaxshi emasmi? Hamma yerda beg'ubor bolalar. To'g'ri. Bu yerda bolalar beg'ubor, baxtli, ota-onasini oldida katta bo'layotgan bolalar. Lekin u yerdagi bolalar ham beg'ubor edi. Faqat ota-onasini bag'rida katta bo'lishmagan. Qaysinidir ota-onasi tashlab ketgan. Qaysinidir ota-onasi o'lgan. Xullas, izoh berishim hojati ham yo'q. Sizga qiziq ham bo'lmasa kerak. Yo'q, nega endi? Ketishim kerak. Kechirasiz. Bolalar qarovsiz qolgan. Xayr. A, Adolat. Uf. Bugun ham ovqatimiz shirin chiqibdi. Sal tezlashaylik, vaqt ham bo'lib qoldi.
Mana boshxonamiz. Aha. Qani marhamat. Xormaylar, xormaylar. Assalomu alaykum Dilfuza mamam. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingiz. Assalomu alaykum. Yaxshi yuribsizmi? Va alaykum assalom. Mana sizlarga yangi yordamchi olib keldim. Ismi Quvandiq. Aha. Ko'ngli pok, samimiy yigitga o'xshaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Safimizga qo'shilibsiz-da endi. Quvandiq. Eng erta kelib, eng kech ketadigan xodim oshxona xodimlari ekanligi esingizdan chiqmasin. Keyin qizlar bilan ko'p gaplashmaysiz. O'zi oshxonada gapirish mumkin emas. Xullas, asta-sekin bu yerni tartib qoidasiga o'rganasiz. Hali yaxshi chiqib ketamiz. Xo'p, yaxshi ishlaydi. Bir daqiqa, bir hali. Onam ko'rsatmadi. Qizinchi guruh. Vahobova Anora, men. Shukurova Munisa, men. Qosimova Sitora, men. 13-chi guruh. Abdullayeva Barno, men. Barotova Nilufar, men. Adolat opa ketibdi, o'rniga Anu opa kelgan. Yuzidan zaharga o'xshaydi. Yana bitta Munavar opami deyman. Adolat opaning o'zi yaxshi edi, hamma gapimizni aytardik. Qizlar, bugundan boshlab sizlar bilan Gulnora Zokirovna ham birga ishlaydi. Adolatning o'rniga. Hali yaxshilab tanishib olasizlar. Qani hamma darsga. Menga nimalar bo'lyapti? Kim meni o'zi? Bu yerda nima qilyapman? Yura qol qizim. Hozir avtobus kelsa, uyga ketamiz. Oyijon, kel. Ha. Kechki tug'ilgan kunimga buvimlar ham kelishadimi? Albatta kelishadi bolajonim. O'rtoqlaring chaqirmadingmi? Yo'q. Mayli, hech qisi yo'q. Endi chaqirsak ham bo'ladi. Uy yaqinlari kelishsa, kechki tug'ilgan kuningni birga nishonlaymiz. Sovqatmayapsanmi? O'zimni chiroyli qizim. Hali tug'ilgan kuningni zo'r o'tkazamiz. Senga shirin-shirinliklar pishirib beraman. Shirinliklarni yaxshi ko'rasan-a? Bola jonim o'zimni. Hamma narsa yarashadi-ya. Keyinchi hamma mehmonga kelganda raqsga tushamiz. Birga o'ynaymiz. Xullas tug'ilgan kuningni zo'r qilib o'tkazamiz bola jonim. Xo'pmi?
Xo'p. Tug'ilgan kuningdagi tortning ustini o'zing bezatasan, shirinlik bilan, xo'p? Xo'p. Avtobus ham kelmadi. Yaxshisi taksida keta qolamiz. Ha, ketdik. Yur qizim. Rahmat, kelsan yaqin kelaman. Ha, bo'ladi. Kelinglar mazza qilib o'ynab kulib tortamiz. Uf, unga nima bor? Teng-tengi bilan tezak qopi bilan. U bilan do'stlashganimni bilsa urishib berishadi. Bir. Yaxshi. Ketdik, qani qizlaringiz bilan. Kelinglar, kelinglar, raqqa. Hammamiz. Sarvinoz narsalari qayerda ekanligi hammaga ma'lum. Ko'z olaytirish, tegishlar bo'lmasin. Qani tezlikdan. Tur, tur dedim. Tur. Bilan o'tirsa nima bo'ladi? Begona emasmi? Xo'jayin uyg'ondi, turing deyapman sizga.